Assalomu alaykum, parvozlar. Mana 1-may chiqqan jo'jamiz. Shu yaxshi urushgan, yaxshi o'ynagan xo'rozimizni bolasi. Onasi ham chempionning qizi. Xudo xolasa. Bu ham zo'rlikka urushib beradi, voyasiga yetsa toza chiqqan. Stoykalari ham hamma joyga kelgan. Mana shu videoni kommentariyasida Telegram kanalimizning silkasi bor, qo'shilib olinglar kanalimizga. Videoni kommentariyasiga tashlab qo'yaman Telegram silkamizni. Qo'shilib olinglar, videoga like bosib qo'yinglar mehnatimizga. 1-may chiqqan jo'jamiz. Tomoshaga. Yoqqanlar like bosib qo'yasizlar.